Bratanim, omonatingiz chiqib ketyapti. Aka ukalar buni Toshkent shahriga berdi. Haqiqiy 100 tarixcha joning sog'ligi. Bratan, buni erkalatib boqing. Haqiqiy zo'r bo'lib yursin akalariga o'xshab. Ey joning sog' bo'lsin, o'g'il bola. Pastga qo'yib yuboring shuni. Ey joning sog' bo'lsin. Mujik, mujik. Tomosha qilsangiz ham kayf beradi, bratan. Chempion bo'lib yursin, chempion. Mana shunaqasini boqish kerak, aka ukalar boqqanga yarasha kayf beradi. Ey joning sog' bo'lsin. Mana fizonomiya, mana par, mana kalla. Ey joning sog' bo'lsin. Красавчик. Ey joning sog' bo'lsin. Mujigim, mujik. Ular turgizib qo'yish kerak yo'q, aka uka.